Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Kuningiz omadli, barakali bo'lsin. Xo'p, bu Trailblazer avtomobili. Mashinamiz ham polni shunki qolmiz, akustika qolmiz. Trailblazer o'zining akustikasi haqida sizga gapirib o'tmoqchiman. Xo'p, bu mana mikrofon. Mikrofonni boshqaradigan qism, to'g'rirog'i, monitor qismi. Mana shu tepadagini o'zi. Mana mana shu boshqaradigan qism. Mamonimiz mana mikrofonni главный еще усилитель. А мы на то, что не чудо джойлочка, майтефон цеган борода, экрана бу. Майтефон у меня джудеем. Пластик бы начленге, радор, металлический эммас. Башка машина для металл боларды. Кушли эммас, хуллас, отдира майтефон койлиген. Енді, озы машинаны аппаратурасы, чыкарышы, чай гаман эммас, декен громкісі білан, хуват юлеги сезіліп тұрады ешті енді. Lekin akustikani ozgina e'tibor berib, serединка hamma narsalarni qo'yib yig'ishgan mashinaga. Xo'p, endi kolonkalarga kelsak, orqa kolonkamiz. Shu 16,5 razmerli kolonka, bu yerda neodimiy magnit turibdi. Kichkina bo'lgan bilan o'sha kattaroq magnit kuchini beradi, lekin bu o'zi slabiy kolonka. Kolonkamiz oddiy materiallar ham arzonchi materiallardan ishlangan, cheti ham material qilingan, gubka ham emas, rezina ham emas. Biroz arzonchi kolonka. Mana shu mikrofon bilan normalni chiqaradigan narsalar xullas. Old kolonkasi 9-6 bo'ldi, qovun kolonka. Hop, buni magneti ham mana 20 vatt bosilgan, to'g'ri 10 kichkinagina. Agar mana mana shu magnetimiz ferit bo'lganda, mana shu razmerda bo'lardi mana. Taxminan ko'rishingiz mumkin, neodimiy bo'lgani uchun kichkina bo'lgan, men ferit bo'lsa, mana razmeri bo'lardi. Buni razmeri kolonkani, bu qovun, bu dumaloq bo'lgan bilan mощностьi bir xil qilib yig'ilgan kolonka kelsa, 20 vattli kolonka mana bu ham. Materiallar hammasi bir xil qog'oz, cheti o'sha oddiy materialdan qilingan, arzon chiqib, byudjetni qilib yig'ilgan kolonka. Chiqarishi o'sha o'ziga yarasha. Joy yomon demayman, normalmi? Lekin mazza qilib eshitadigan akustika emas. Endi tarpet kerak bu yerda. O'rtada serezinka kolonka bor, ustlar kirib yotibdi. Hozir tozalaymiz. Bu kolonkamizni almashtirmaymiz, qoldiramiz. 20 vatt 810, buni 810likligi. Buni preimuществосы yaxshiroq chiqaradi. Kartochkasi 2 barobar ko'p. Mana bu kolonkaga nisbatan 410 deganda tasavvur qilinglar. 4 metr sim bo'lsa ichida tasavvur. Prosta tushuntirish aytaman. Taxminan 4 metr sim bo'lsa, obmotkasiga o'ralgan, bunda 8 metr bo'ladi, 810 deganda. Shunaqa deb tushunsak, to'g'ri keladi. Hop, 20 vattli kolonka. Kondensator ham bor, filtri, o'sha ortiqcha ovozni glushit qiladi. Endi ikkita chetida bo'ldi. Tarp etgan, tepasida turadi, oynaga yaqin joyda. Bunaqa srednik kolonkalar ham bor, srednik deylar, kichkina kolonka. Bu pechalka bilan ozgina pechalkadan past ovozni ham beradigan kolonka. Zo'r kolonka, kichkina bo'lgan bilan haqiqiy toza ovoz mana chiqaradi bu kolonkamiz. Asosan bassni bersa, mashinadan chiqadi g'ilamning ovoz. Bunga ham mana filtrlar qo'yilgan. Filtrimiz 6810 ekan. 608 mikrofarad. Xo'p, bu kolonkamiz vattlari ko'rsatilmagan. Taxminan shu 20 vatt bo'lishi kerak bu ham. Trailblazer akustikasi deganda zavodskoy mana mana shu narsani tushunsak bo'ladi. Mana shu turgan narsa Trailblazer zavodskoy akustikasi. Xo'p, hozir biz nima qilamiz? Nimani almashtiramiz? Bitta tushuntirib o'taman. Mana bilan almashtirib, hozir qo'yadigan narsalarimni sizga taxlab ko'rsataman. Kuzatib turinglar. Mana bu Trailblazerga qo'yadigan apparaturamiz bo'yotdi. Bu yerda usilitelimiz o'sha o'zining zavodskoy mikrofoniga mana sim orqali ulanadi. Hammer tech usilitel, bu usilitelimiz 4 ta kanalga 70 vattdan beradigan usilitel. Filtrlari bor. Bassani stress qilib, ozgina nastroyka qilsak bo'ladi o'zidan. Mikrofonimizdan imkoniyatimiz katta emas. Usilitelni o'zidan ham nastroyka qilib qo'yamiz. Xo'p, ulanadigan joylari ham ustlari zashonni, zamekani qilmaydigan qilib qilingan. Oldiga qo'yib o'tgan kolonkamiz nakamichini, 500 vattlik kolonkasi bo'yotdi.
nominal mощности 75 watt, juda ham kuchli yaxshi kolonka. Bu kolonkamizni toza bas berish uchun ishlaydi faqat oldi kolonkamizni. Avvalgi kolonka mana oldi eshigimizda shunaqa joyi. Xullas mashinani qo'yamiz, suvchilimizni xudo xolasa bemalol chiroyli o'ynatib beradi. Orqa eshigiga KXL-ni kolonka qo'yilibdi, 16.5 sm'lik bu kolonkamiz Sound Mangust kompaniyasiniki. Bu brendli narsalari juda ham sifatli Sound Mangustki. Hop, bu ham o'sha 60 nominalli kolonka. 100 watt maksimum mощностьda bosib qo'yibdi orqasiga. Bu yerda materialimiz kartonli material. Pressovni karton. Visokachastotniki, sholku visokachastotnik. Chiqarishi juda ham zo'r bu kolonkadan ko'p qo'yganmiz. Orqa eshigiga mana shu kolonkani qo'yamiz. Oldi eshigimizga mana bunaqa spetsialni MDF'da podiumla yasab oldik. Mana shu podiumlar orqali kolonkani qotiramiz. Orqaga spetsialni o'zi 16.5 tali plastik va ABS plastikli ramka bilan qo'yamiz. Kuzatib turinglar mana mashinaga juda ancha ishlar bitib qolgan. Shu izolyatsiyalarni ham qilib oldik. Kolonkani o'rnatish boshlaymiz. Kolonka o'rnatadigan etapi keldi. Mayitofonni zavodskoy mayitofonni simlarini mana yoqqa olib kelib qo'ydik. Hop, bu mayitofondan kelayotgan ovoz bo'lsa, bu kolonkalar ketayotgan ovoz simlar tayyor turibdi. Mayitofondan keyin ovozni ussizlik kirgizib, boyagi kichkina shtekerdan mamisim orqali eshik ichiga qaytaramiz. Xudo xolisa kolonkalar zo'r o'ynaydi. Endi bu yerda mamiyoda kolonkalar bor edi, bu kolonkalar ham katta rol o'ynaydi. Bu yerda hozir mamma kolonka, o'rtadagi kolonka, inaro chetdagi kolonka. Bularni o'zi ham ishlaydi, hammasi как положено ishlayveradi. Xudo xolisa bu kolonkalardan ham ovoz chotki chiqadigan bo'ladi. Oldi eshigimizdagi kolonka asosan bassi bersa, bu kolonkamiz уже shu jaranglagan tepa ovozi beradi. Hammasi usilichlar orqali bo'ladi, xudo xolisa. Kuzatib turinglar, mana o'rnatishni boshladik. O'rnat bo'lib bitta o'ynatib ham ko'rsatib o'qamiz. Mana mashinamizning eshiklariga kolonkalarni qo'yib qo'ydik. Zo'r bo'lib qoldi mana kolonkalar. Kuzib yaxshilab qotirildi. Orada endi bor. Eshikni hamma ramalari tak bo'lishini joyiga qo'yildi. Eshigimizning ichidagi abiyoma jo'skisi zo'r bo'lgani uchun kolonkalar ham zo'r chiqaryapti. Orta kolonkani ham mana aytganimizdek podium bilan qotirdik. Bu kolonka ham o'ziga yarasha vaqtda chotki chiqaryapti. Bassi zo'r beryapti orqa kolonka. Sound Mangust juda ham zo'r kolonka. Ovoz detalli va bassni chiqaryapti. Subwoofer simlarini tayyor qilib qo'yganmiz, bitta qo'yib yuborsak bo'ldi. Hozircha mana shu muzikani bitta baland qilib eshitib ko'ramiz. Bu yerda mana o'zini har bitta kolonkasini alohida boshqatdan podключение qilindi. Bular ham usilchilik ulangan. O'rta kolonka ham aytyapti. Ovoz mana shu o'rtadan sahna bo'lib chiroyli bo'lib chiqarib beryapti. Hozir bitta baland qilib eshitib ko'ramiz. Undan oldin usilchilarni bitta ko'rsatib qo'yay. Usilchilimizni sizdan tiga qo'yildi. Mana mana shunday joylashdi. Pioneer 7000 7004 modelini qo'ydik. Shu modeli mashinani mayitofoniga tushdi. Shovqinsiz yaxshi chiqaradigan bo'lib. Bitta baland ko'ramiz. Kolonkalarning qodini ko'ramiz. Hop, start stop knopkasini qo'yamiz hozir. Shunga rulitiga hali yig'ilmadi. Hozir rulit deyarli qo'yib olindi. Qo'yib olib, yig'ib o'ramiz. Sizlarga ham bitta qo'ysak, xudo xolisa mashinamizdan shunkasi ham bitta. Akustikalarimiz ham tayyor. Bilet modulda qo'yildi. Egalariga topshiramiz. Mana ichida turib qotganda ovoz chiqmaydigan rejimlari bor. Hozir turib qotmagan uchun ovoz chiqaryapti. Qotirgandan keyin kirillagan ovoz chiqmaydi. Shu ovoz agar eshitsa e'tibor bermaysizlar, anda bu yoqda ovoz toza bo'lsa. Bu kolonkamizni visokilarni o'zim obesточить qilib qo'ydim, chunki ovozni kachistrasi o'zgarib qoladi, bo'lmasa visokki bo'lsa tepadan kelgan yaxshi. Bu mid bass sifatida o'ynayapti hozir.
zor beryapti, bas chiroyli. Orta galondan zor chiqaryapti. Sekin sekin yoq boramiz endi. Akustikalarimiz tayyor. Xo'p, mashinani olib ketishga kelishgan egalari sal shoshiltirishyapti o'shanga agar. Akustikalarni yig'ib yana bitta ulgursam, bitta o'xshik ko'rsatib boraman. Kuzatib turinglar.